Selam dostlar, Ayol Medya kanalına hoş geldiniz dostlar. Birinchi ko'rmay turibdir kelib, like bosib, komment yozib keting dostlar. Bugun bizda o'ta qiziq video bor. Bugun bizda Zinet bir Adima Bupi bo'ladi. Al ular qaraydi, ayolim nyanya bo'lib ularga qaraydi bo'ladi dostlar. Video o'ta qiziq bo'ldi. Sonraki ko'rinishda tirkab, like bosib, komment yozib keting dostlar. Bizda ayolim qaraydi. Al boshlaymiz. Dostlar, bu yerda aktivlar bor, o'shatlar ishlatadigan bo'ladi, және ayolim hozir tamoqlantiradigan bo'ladi, o'ynatadigan bo'ladi, ba'zi ishlaydigan bo'ladi. Ayolim bularga 24 soat nyanya bo'ladi. Dostlar, video o'ta qiziq bo'ladi. Dostlar, endi so'skasini bergin deyaptir. Endi bu ikki bufi bo'lsa so'ska beradi. Al dostlar, mana bizning ayol bir жұмыс isteb qo'ydi. Endi o'ynatib, tamoqlantirib, dostlar, o'ta qiziq bo'ladi dostlar. Shuni ko'ringizlar. Al dostlar, ayolim beradi bo'ladi. Ayolim nima bu nyanya do'stlarga qaraydi bo'ladi. Bәріне qaraydi. Tamoqlantiradi. Yana marshmallow bering deyaptir. Bular tamoqlanib bo'lgan so'ng tag'da o'ynaydi. Do'stlar, eng sonda yuqtaydi. Sotadi.
Dostlar aytmoqchi bizde вкусняшкалар осындай көрсететін боламыз. Бізде осындай normal ет. Осы екеуі жейді ектепе. Сосын андай бізде атылмайды. Киндер. Сосын осындай normal ет. Бізде екі болады, кішкентай болса ішеді. Сосын йогурт алдық. Екі йогурт. Осы екеуі ішуге. Екі йогурт. Кейін болса міне осыларды алдым. Олар бәрі болады. Осы қызық болады. Қазір алды. Машина жинаған. Екеуі
Молодец, бәрін істеп қойдық қой достар. Енді ұйықтап беріңдер. Досын ұйықтай ма? Şimdi hatırma. Bob demek. Bana verin gittim. Dostlar, осы видео ұнаса, тіркеліп, лайк басып, коммент жазып кетейік достар. Және комментке бұл видео сіздерге ұнаған болса,